ئامېرىكا تاموژنا ۋە چېگرا قوغداش ئىدارىسى شەرقىي تۈركىستاندىن كەلگەن ھەقىقىي ئادەم چېچى مەھسۇلاتلىرىنىڭ توشۇلۇشىغا چەكلىمە قويغان بولۇپ، ئاللىبۇرۇن bir neçə چوڭ خىتاي شىركىتىنىڭ ئامېرىكىغا بۇ خىل مەھسۇلاتلارنى ئېكسپورت قىلىشىنى چەكلىگەن. چۈنكى بۇ چاچلارنىڭ شەرقىي تۈركىستاندىكى ئاتالمىش كەسپىي تەربىيەلەش مەركەزلىرى نامىدىكى يىغىلىش لاگېرلىرىدا تۇتۇپ تۇرۇلغان ئۇيغۇر ۋە باشقا مۇسۇلمانلاردىن ئېلىنغانلىقىدىن ئەندىشە قىلىنغان. Qara altın deb atalgan haqiqiy odam chechi mahsulotlari 2018-yili Amerika iqtisodiga 2 milliard 500 million dollar manfaat elib kelgan. Ko'pincha chash mahsulotlari Osiyo qit'asidan, asosliqi Xitoydan kelgan. Bu yil 6-oyning o'ttirida New York Federatsiya doiralari Sharqiy Turkistondagi yig'ilish lagerlariga qamalgan kishilarning chechidan ishlanganligi gumon qilingan 13 tonna chash mahsulotlarini tutib qolgan. Amerika Tamojna ve Çegara Qoğdaş İdaresi dairelerining bildirishicha, bu chashdan yasalgan mahsulotlarning qiymati taxminan 800 ming dollar bo'lib, Lob nahiyasidagi Meshin chash mahsulotlari cheklik shirkatidan kelgan. Avustraliyadagi Uyg'urlar 9-oktyabr Avstraliya parlamentida guvohlik berib, Xitoyning Avstraliyadagi Uyg'urlarga tahdid va parokandachilik silayotganligini bildirgan. Ularning ta'kidlashicha, bu xil tahdid va parokandachilik Avstraliyadagi Uyg'urlarning Xitoy hukumatiga qarshi so'z qilishiga to'sqinlik qilmoqda ekan. Yig'inda Viktoriya Uyg'ur jamiyatining raisi Olim Osmon bilan Avstraliya Tangirtoq Uyg'ur ayollari jamiyatining raisi Ramila Chanshev qatorliqlar guvohlik bergan. Avstraliya muhofizatchi gezitining xabar qilishicha, yig'inda Olim Osmon Uyg'urlarning andishi ichida yashaydiganligini bildirib, agar men vatandagi xalqim uchun so'z qilsam, vatanda qolgan oilamning o'ch elishiga uchrashidan andish qilaman. So'zlamay desam, o'zimni erkin bir davlatda demokratiya va erkinlikni faqat o'zim uchun saqlab qo'ygandek gunohkor his qilaman degan. Uning ta'kidlashicha, bu Avstraliyada yashaydigan Uyg'urlarning o'rtaq hissiyoti ekan. Türkiye Kelajak Partiyasining raisi Ahmet Davutoğlu öz partiyasining Mersin viloyatlik qurultayida kun tartibidagi masalalar haqida to'xtaldi va munolarni aytdi. Nemishqa bizga qarshi kuchlik ovozni Uyg'ur qarindoshlarimiz uchun yo'qoladi. Nemishqa Sharqiy Turkiston to'g'risida hammamiz o'rgangan Aysa Yusuf Olibtikinning omonatiga ega bo'la olmaysizlar. Sizlar qaysi iqtisodiy manfaat uchun Xitoyga sukut qilyapsizlar? Qani dunyo 5 dan cho'ng edi. Xitoyning bu 5 ning ichida ekanligini unutib qoldinglarmi? Sharqiy Turkistonni qanchaga sotdinglar? Qanchalik pul talab qildinglar? Qani chiqinglar, yuzinglar chidasa aytinglar. Amerika Tashqi ishlar ministri Mike Pompeo mundaq dedi. Xitoy Hindistonning shimoliy chegarasiga 10 mingdan ئەسكەرئورۇنلاشتۇردى. Pompeo Fox xabarlariga bergan bayonotida Xitoyga qarshi ittifoqining a'zolari bo'lgan Avstraliya, Hindiston va Yaponiyaning Xitoy kompartiyasining tahdidi ostida ekanligini o'tirg'a qo'ydi. Hafta beshida Tokioda Amerika, Avstraliya, Hindiston va Yaponiyadan iborat 4 davlat ittifoqining suhbatiga qatnashgan Pompeo, Hindiston shimoliy chegarasida 60 ming Xitoy askarining borligini biladi dedi. Pompeo bayonotida yana Xitoyning Wuhan virusi yuqumiga bo'lgan inkosini tanqidlab, bu davlatni bilim mulk huquqini o'g'irlagan deb aybladi. Amerika Tashqi ishlar ministri Pompeo Hindi Tinch okean rayonidagi davlatlar bilan Tokioda uchrashishdan ilgari Xitoyning tahdid xarakterlik harbiy harakatiga qarshi ittifoqlikni kuchaytirishga chaqiriq qilgan va dunyo uzundan buyon Xitoyning tahdidi ostida. Hozir bu masalaga astoydil muomala qilishimiz kerak degan. Tayvan prezidenti Tsai Ing-wen agar Beijing hukumati Tayvanning andishalariga quloq solib, pozitsiyasini o'zgarsa, Xitoy bilan bo'lgan jiddiychilikning to'vanlashini umid qilaman dedi. Tsai Ing-wen Xitoy prezidenti Xi Jinpingning Birlashgan Davlatlar Tashkiloti 75-navbatlik yig'iniga avatgan sinliq nutqini naql qilib turib, yuqorqi so'zini qilgan. Xi Jinpingning Xitoyning jahongirlik yoki kengaymichilik yo'liga mangmaydiganligini tilga olganligini aytgan Tsai Ing-wen Dünya ve rayondaki davlatlar Xitoyning jahongirligidan andisha qilganlik uchun buning bir boshlanish bo'lishini umid qilamiz dedi. Tsai Ing-wen mundaq dedi. Agar Beijing hukumati Tayvanning ovozini anglasa, munosabatni bartaraf qilish usulini o'zgarsa, tinch suhbat va yarashishni birlikda oddiylashtirsa, men bu rayondagi jiddiychilikning shubhisizki hal bo'ladiganligiga ishonaman.